Android derslerimizin navbatdagi qismini boshlaymiz. Bu qismda nima haqida gaplashamiz? Bu qismda Androidda oldingi darslarimizda birinchi activitydan ikkinchi activityga o'tish haqida gaplashgan bo'lsa, endi bu activityda, ya'ni bu darsimizda ikkita activity orasida, ya'ni ikki xil oynalar, sahifalar orasida ma'lumotlar almashinuvi qanday kechadi degan savolga javob topishga harakat qilib ko'ramiz. Endi buning uchun oldingi safar gaplashganimizda intent ya'ni klassdan foydalanamiz. Intent biz hozir keyingi sahifaga o'tish uchun intent, new intent, main activitydan sekin activity klassga o'tganda buyruq yozgan edik. Endi bizada intent degan klassimiz bu butun o'zida butun klassning xususiyatlarini ushlab turibdi. Hozir intent degan o'zgaruvchimiz. Endi biza ma'lumotlarni jo'natish uchun intentni metoddan foydalanamiz. Ya'ni intent put extra degan. Mana ahamiyat bersanglar, bu yerda har xil danniylarni jo'natishimiz mumkin. Ya'ni name i value, ya'ni string qiymatdagi, int qiymatdagi, boshqa qiymatlardagi ya'ni o'zgaruvchilarni jo'natishimiz mumkin. Endi hozir put ekstra qilib, birinchi navbatda biza keyingi activityni mana qabul qiladigan ya'ni kalit so'zimizni yozishimiz kerak. Ya'ni string name birinchi qiymatimiz, ikkinchi qiymat bizani yuborayotgan qiymatimizga teng bo'lishi kerak. Endi birinchi qiymat har doim bizda kalit bo'ladi, ya'ni u yo ikkinchi activityni xuddi shu kalit so'zi bilan qabul qilib olamiz shu qiymatni. Endi hozir birinchi qiymatga kalit so'zimizga masalan birinchi deb yozsak, ikkinchisiga biz yubormoqchi bo'lgan qiymat. Bu birinchi qiymat degan so'zni jo'natamiz. Ikkinchisiga intent put extra, bu ikkinchi qiymat bo'la qolsin. Bu ikkinchi qiymat, bu ikkinchi qiymat. Mana endi stringdan tashqari boshqa turdagi danniylarni ham jo'natsa bo'ladi. Masalan value deymiz, ya'ni qiymat yoki son desa ham bo'ladi. Masalan 1, 2, 3 masalan. Uch xil masalan hozir mana uchta danniyni keyingi activityga jo'natyapmiz. Ya'ni bu hozir start activity intent degan bizani ishlayotgan metodimizdan oldin intent degan ya'ni klass e'lon qilinganda o'sha o'zgaruvchiga qaysi qiymatlarni jo'natish kerakligini, uni kaliti va qiymati nima ekanligini tushuntirib, undan so'ng biz activityni activityga, ya'ni shu klassimizga start berishimiz mumkin. Start berganimizdan so'ng u uchta qiymatni oladi. Mana mana shu uchta qiymatni oladi va keyingi activityga mana bu start activity intent metodi orqali olib o'tadi. Endi u yoqda, ya'ni ikkinchi activityimizda, hozir bizda second activityga o'tayotgani uchun second activityda biz buni qabul qilib olishimiz uchun bitta tekst yasalgan ekan, o'zi shunga ID berib ko'rsatishimiz mumkin. Hop, ID bu value bo'la qolsin, ya'ni qiymatni qabul qiladi. Tekstini olib tashlaymiz. Endi bu yoqda qiymatni qabul qilib olish uchun oldin tekst view'ni e'lon qilib olishimiz kerak. Ya'ni private text view value degan o'zgaruvchini e'lon qilib olganimizdan so'ng endi uni har doimgidek qiymatini topib olamiz. RID value va value degan qiymatimizga o'sha kelayotgan tekstlarni biriktiramiz. Ya'ni undan oldin bizada bundle degan desmasa qandaydir boxmi, qutichami, nima desak ham hamma danniy kelayotgan danniylarni ushlab turishimiz kerak. Bitta korobkada ushlab turishimiz kerak, ya'ni bitta o'zgaruvchini ushlab turishimiz kerak. Bunda bizga bundle yordam beradi. Bundle extras, ya'ni qo'shimchalar degan ma'noda.
Bu o'zgaruvchi buni xohlaganinglarcha nomlasanglar bo'ladi. Bundle extras get intent, ya'ni intentdan kelayotgan barcha kelayotgan o'zgaruvchilarni olgan. Ya'ni barcha extraslarni kelayotgan qo'shimchalarni olgan. Undan so'ng tekshiramiz. Agar extras 0 ga teng bo'lmasa, ya'ni har doim bizni tekshirishimiz kerak. U yoqdan kelayotgan danni kelish kerak, ya'ni 0 bo'lishi kerak emas, 0 qiymat bo'lishi kerak emas. Shuning uchun biz tekshiramiz. If extras 0 ga teng bo'lmasa, o'sha valueimizga, ya'ni undan oldin string message string birinchi versiya, masalan, birinchi qiymatni ochishim, u stringda kelyapti. Extras get string biz endi bu yoqda biz mana o'zi aytayotgandek key yozishimiz kerak, ya'ni kalit. Bu yoq biz u yoqda kalitimiz nima edi? Birinchi mana. Xuddi shu birinchi kalitini bu yoqqa yozib qo'ysak, bizda o'sha qiymatni mana hozir o'sha birinchi degan string o'zgaruvchiga oldi. Endi keyingisini ham xuddi shunaqa olamiz. String ikkinchi extras get string yana key yozishimiz kerak. Key ham ikkinchi. Endi hozir sizlar adashib ketmasligingiz uchun hozir bu yerda birinchi, mana bu ham birinchi. Ya'ni bu qabul qilayotgan qiymatimiz birinchi bo'lishi kerakda, bu ham birinchi bo'lishi kerakmi degan savolni tug'ilmaslik uchun mana buni bemalol o'zgartirsangiz bo'ladi. Masalan, first qilib qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu second. Bu ikki o'zgaruvchidan farqi yo'q. Bu yerdan kelayotgan key asosiysi mana shu kelayotgan kalit so'zimiz mana shu kalit so'zi bilan bir xil bo'lishi kerak. O'shanda biz qiymatni ola olamiz. Endi bundan tashqari bizda int qiymatli o'zgaruvchi kelyapti, ya'ni bu qandaydir son kelyapti, ya'ni number number kelyapti. Uni ham extras get int degan key bor, ya'ni metodda bor, ya'ni undan keyin keyni yozishimiz kerak. Sonida adashmasam son degan adashmasam mana keyimiz sonida. Endi barcha qiymatlarni olib olgandan so'ng biz bilamizki value set text, ya'ni tekstni o'zlashtiramiz. Birinchi qiymatimizdir. Birinchi qiymat bizada nima edi? Bizada o'sha first edi. Endi unga qo'shimcha qilamiz. Ya'ni ikkinchi qiymat. Ikkinchi qiymatimiz va uchinchi qiymatimiz. Number hozir bizda son bo'lib kelayotgani uchun hozir set text ichiga biz string yozishimiz kerak. Shuning uchun bu yerga string value of degan so'zni qo'shib ketsa, mana shu kelayotgan sonni string holatida olib ketadi. Endi buni o'zimizni device'imizda tekshirib ko'ramiz. Unda ketdik. Hop. Hop, mana active teams endi ishga tushdi. Endi keyingi sahifaga o'tamiz. Birinchi keyingi sahifaga o'tish tugmasini bosganimizda u barcha ma'lumotlarni keyingi sahifaga olib o'tadi. Mana ahamiyat bergan bo'lsa, ma'lumotlar muvaffaqiyatli amalga oshirildi, ya'ni o'tdi. Endi kursor bu yerda birinchi qiymat, birinchi qiymat, ikkinchi qiymat, ikkinchi, uchinchisi deya mana o'zimiz berayotgan son kelyapti. Endi bular sal tartiblanmagan holda turibdi va juda xunuk ko'rinyapti. Endi buni bartaraf etish uchun hozir barchasiga enter beribsizu, shu bilan bizga natijamiz ko'rinadi. Endi javob kodimizga qaytamiz. Endi mana javob kodimizga qaytdim. Endi sal kodlarimizni tartiblash uchun bu yerga enter belgisini berib chiqamiz. Agar oldingi darslarimizni ahamiyat bilan ko'rgan bo'lsangiz, bu bizda enter belgisi, ya'ni keyingi sahifaga, yangi satrga olib tushadi. Endi biz aktivitetimiz appimizni, ya'ni ilovamizni tekshirib ko'rsak bo'ladi, bemalol. Endi tekshirib ko'ramiz. Mana appimiz muvaffaqiyatli amalga oshdi. Mana ahamiyat bersa, endi qiymatlar ancha tartiblangan, ancha tushunsa bo'ladigan holatda turibdi. Endi bugungi darsimizga shu edi. Ikkita sahifa orasida ma'lumotlar almashinuvi edi. Endi bu ya'ni
aktivitelar mavzusidagi oxirgi darsimizni, keyingi dars, oxirgi darsimiz bo'ladi. Ya'ni oxirgi darsimizda bitta ilova yasaymiz, ya'ni shu mavzuga doir bir ilova yasashga harakat qilib ko'ramiz. Unda e'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.